Zupar aka, haligi bizada chiroq yo'q edi, keyin mana bu tarozi ham ishlamayotgandi. Hozir tarozni to'g'irlab, chiroq ham keldi. O'shanga hozir sekin mana siz uchun tanlagan qo'zi qo'chqorlarimizni bittalab tarozga chiqaramiz. Mana birinchisi, xudo xohlasa, mana demak 45 89. 4589 raqamli 3 kilo ekan. Keyingisini chiqarasan. Hozir ikkinchisini mana tushadi. Necha ekan bu? 45 80. 45 80 quloq raqami. Ikkalasi birgalikda mana 103 kilo. Va uchinchisini ham mana hozir chiqaramiz. Xo'p, bu 47 70. 47 70 quloq raqami. Mana uchalasi birgalikda 154 kilo. Mana. 154. Ma'qul deydigan bo'lsangiz, xudo xohlasa, zo'r o'zgaradigan, o'ta chiroyli, ani arashandan hech qattiq qolishmaydi, xudo xohlasa.